O'zbek tili mavqei mana shu so'nggi 7-8 o'sha siyosiy tuzum jarayonida taqriban bir xil. Chunki bundan o'sha 40-45 yil oldin Afg'oniston bilimlar akademiyasida o'zbek tili bo'limi ochildi. Ma'rif vazirligida o'zbek bo'limi ochildi. Shuningdek, oliy ta'limot o'sha pantonlarda birin-ketin departamentlar ochildi. Hozir 7 ta pantonda 8 ta o'zbek tili va adabiyoti bo'limi bor. Endi zamina desak, mana shular zamina o'zbek tili taraqqiyoti va rivoji uchun katta sharoit deb hisoblasak bo'ladi. Lekin mana shu akademik sohalarni hozirgacha qilgan ishlari noma'lum, hech qanday jiddiy faoliyat ko'rsatgan emaslar. O'zbek tilida bir qancha kitoblar ham chop bo'libdi, masalan, yuzlab unvon kitob shu jarayonda chop bo'lgan bo'lsa, bular ko'pincha o'sha shaxsiy tashabbuslar bilan yozuvchilarimizni va mamlakatdagi o'sha moliy jihatdan yaxshi insonlarimizni tashabbuslari bilan chop va nashr etilgan. Lekin bu sohalarda ishlayotgan odamlarimiz bilmadim nima ish qiladilar. Hozirgacha bilimlar akademiyasi tomonidan hech qanday kitob nashr bo'lganiga biz shohid emasmiz. Yoki oliy ta'limot vazirligi chorchubidagi departamentlarimiz ustozlari, ya'ni 8 ta departamentda kamida 5 kishidan bo'lsa 40 ta ilmiy odam biz nima faoliyat qiladilar ma'lum emas. Ular faqat o'sha mana shu shuncha yilga olgan o'sha ilmiy darajalari uchun yozgan risolalarini ro'yobga chiqarsalar, hozir bir qancha ilmiy asarga ega bo'lardi. Va hozirgacha bular o'sha tarqoq shaklda har bir pantonda bir xil dars berilardi. Shu so'nggi 2 yilda bular bir muayyan nisob ta'limiga mufradotga ega bo'ldilar. Ya'ni mana shu mufradot asosida agar 8 sinflarda har bir sinflarda 4 ta mazmundan o'qilsa, 32 ta mazmun, 32 ta ilmiy asar maydonga chiqarish majburiyati ularni bo'yniga. Shu uchun ular jiddiy harakat qilmasa, yana ham o'sha tarqoqlik, o'sha har kim o'sha mullo bilganini o'qiydi, har kim o'z bilganini dars berib ketaversa, o'zbek tilini taraqqiyoti, rivoji muyassar bo'la olmaydi. Biz faqat zaminalar yaratilgan davlatlar tomonidan o'sha ilmiy sohalarda ishlayotgan akademik insonlarimizni bir oz jiddiyroq harakat qilishlarini talab qilamiz.